Oxiri kelib qolibdilarmi? Vohli kelsa ham gapiringlar endi. Adangga jahlim bo'lsin. Bu meni nima qilsan? Man bo'shatish kerak. Bakalashga kerak. Uni bakakasi bo'lmaydi ekan. Bu sindoshlaring tanishinglar, bu yangi bola maktabimizga yangi keldi. Oting nima edi? Nafar. Tursunboy ekan oti. Ha, bu yangi bolamidi? Ha, kimdir adasini olib kelibdi bo'laman. Tursun. E, bashiring qursin. Bakalashga yo'qmi? Ustoz, mana bu baklashgan so'rib o'tiribdi. Terpinglar. Odamiy dersang demagul odamiy, oni kim yo'q xalq g'amidan g'amin. Alisher Navoiy. Malades. O'rga olsang bo'lmaydimi? Bo'lmaydi mashindan. Men ham bilaman. Bilasanmi? Faqat yangi yil haqida. She'rmi? She'r nima bo'ladi? E chiqani. Yangi yil kuni o'qituvchim bilan ichdik vinoni. O'qituvchim qo'yib berdi bitta kinoni. Chakib oldik barchamiz, yonib ketdi archamiz. Keyinchi. Pes bo'ldik barchamiz. San terpinglar. Ey, to'xta, to'xta, to'xta. Alamim bor mani. Kimdan alaming bor? Voy, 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 voy. Горели, ясно, касса, чтоб не погасла.